Assalomu alaykum, Arasha va Hisor ishqibozlari, aka ukalar. Akalar, bugun hafta kuniga chorshanba, 30 aprel. Manzilimiz Namangan viloyati, Namangan tumani, Teparon qishlog'i. Akalar, bir akamizni fermasiga keldim, qo'y fermasiga. Bu yerda faqat Hisorlar tozalari bor, mana полный ashaqacha. Sizlarga Xudo xolasa eng zo'rlarini chiqarishga harakat qilaman. Videoni oxirigacha ko'ringlar. Faqat kashtan qora yiltirlarini chiqarib, urug'liqqa tavsiya qilaman sizlarga, akalar. Bo'ylarini o'lchab, narxi bilan chiqarib boraman. Oxirigacha ko'rib, bitta like bosib, qo'llab-quvvatlab, fikrlaringizni kommentariyada yozib qoldiringlar, akalar. Biz uchun поддержка bo'ladi, akalar. Biz boshladik. Xo'p, akalar, qaysi biridan boshlaylik? Nima deysizlar? Kashtandan boshlaylikmi? Ko'ringlarchi. Jonivor yaltiraydi. Dumbalari ham atay sizlarga zo'rini terib olib chiqdim hozir. Mana kashtan, bunisi raketa. Hozir bitta-bitta ko'rsatib boraman. Jonivor. Dumbalar. Asosan dumbasi. Xo'p, bizning klientlarimiz asosan bunaqa qo'chqorlarni klienti Voha, Buxoro, Qashqadaryo, Samarqand, Surxondaryo, Jizzax, Andijonda ham bor aka ukalar boqadigan. Kel, uka, buni tishini ochchi. Qo'zi qo'chqorimizni. Yo'q, ko'rma, chiqib. Ikki tishga endi chiqyapti ekan, akalar. Metrda olib kelasizmi? Oyoqlari baquvvat, oyoqlari butun, akalar. Sog'lom, sekin cho'chitmay, cho'chitmay. Boq, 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 boq. Boq. To'xta, to'xta, to'xta. Bo'l, bo'g'ilib qolmasin. Bo'l, bo'l, ayni tursin, ayni. O'lcha sekin. Hop, o'lchyapmiz, qo'lini qo'ymay. To'xtab, ayni o'lcha, o'zlari ko'rishmas, junlari yo'q. Sen o'zing sal beroqqa tortinma, men qara. Xotirjam tur, xotirjam metr qo'y. Qo'yding a? Qimillatmang endi. Xo'p, akalar, o'zlaring ko'rib olasizlar mana bo'ylari. Uzunligini o'lchab ber. Qo'ydik. Bu yoq o't. Oldiga o't, metrni menga ber. Oldiga o't, metrni shu uchun. Qo'ydingmi? Mana uzunligi ham mana shunaqa, akalar. Bo'ladi. Ushlab tur metrda. Xo'p, buni ko'rsatdik, akalar. Kashtan variantidan bu. Endi bu qora yiltir simjun variantida mana. Yuzlari, bo'yinlari, tushlari chiqqan, oyoqlari hamma yoq baquvvat, akalar, hamma yoq toza. Baqa surchi, yiltir simjun. Dumbasini quyoshga qarachi, ko'raylikchi biz tomonga jonivorni. Dumbani qaranglar, akalar, raketa. Vohola aka ukalar, sizlar bob tozasidan. Keyin tishini ko'rsatchi bizga. Akalar, simjun yiltirayotibdi. Picha aylantirib ko'rsatgin. Aha. Mana akalar, qo'zi tish bo'ldi. Metrini topki. O'lchab berishi mana. Jicha sur, oyoqlari ochilib yotibdi mana. Shu to'g'rila. Men qara. Qo'chqorni to'g'rila. Mana akalar. Bo'ylar bir xil ekan pashti. Endi metr menga berganda narigi uchidan o'sha. Akalar, bu bolalar dehqon bolalar. To'xta, to'xta, to'xta. Bo'yni yelkasiga tut, cho'zilib ketdi, yelkasiga, ashaga tut. Ashaga. Mana akalar. 90 bo'ldi. Xo'p. Raketa dumbali qo'chqorimiz. Ko'rdilaring, a? Kashta va qorasi. Xo'p, akalar, bu narxini kashtandan boshlaylik, a? 7 million 500 ga dastak qilib beramiz, akalar. Qorasini esa yiltirdi 9 million 500 ga dastak qilib beramiz, akalar. Kimga qaysi ma'qul kelsa telefon qilaverasizlar. Mana полный kadr. Tozasida. Akalar, yana bor. Bir 4 ta zo'ri bor. Yo'q, bir 12 tacha bor, hozircha bugungi 6 tasini chiqaramiz inshaalloh. Ertaga yana olib qo'yamiz. Biz davom etamiz yana keyingilarni ko'rsatishga. Xo'p, akalar, bu keyingi ikkitamiz. Xo'p, akalar, birinchi, ikkinchini qo'ydim. Xo'p, 3, 4 deb ketaverasizlar. 3, 4. Bu hozir 3 kashtan, 4 yana bitta qorasi. Surchi kashtanni ham ko'rsatchi bu yoqqa. Просто kuchi ham yetmayapti jonivorlar. Juda o'zini qo'yib yuborgan. Toza, bu ham kashtandan. Mana, akalar. Ko'rinyapti. Yo'g'onligi ham zo'r. Ha, dumbalari. Siz sizlar aytgan oysimon dumbadan. Metrda olib kel. Tishlarini ko'rsat, metrda olib kel. Ha, ketding. Ha, tishini ochchi. Ikki tish. Ikki tishga chiqyapti, akalar. Bitta metrni berchi. Yo'q, tros, ana shunday turishdi. Ana shunday turishdi. Yaxshi turibdi. Hammasini bo'ybasi bir xil, akalar. Ha. Hammasini bo'ybasi bir xil. Junlar olingan. Uzunasini o'lchaymiz. Metr menga berasan. Qo'yding. Qo'yding, a? Uzunligi bu juda uzun ekan, akalar. 93 90 ta bo'ladi. Uchinchisi bu, akalar. Uchinchisini narxi ham 9,5 million, akalar. Dumbalari ham zo'r-da. Dumbalari нормально ko'rinsin, yaxshi ko'rsatmading deganlarga mana. Dumbalar oysimon kashtan variantidan serdumba. Juda chiroyli qo'chqorimiz 9,5 millionga dastak qilib beramiz. Xo'p, qorasi. Buni ham dumbasi juda chiroyli. Ana ko'rinyapti deb o'ylayman. Ana. Oysimon simjun, yiltir bu ham. Mana yuzlari. Ke, uka. Bu qo'ziyda. Qo'zi. Och. Och, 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 och. Нормально o'sha, нормально o'sha. Metr cho'ntagiga savol. Ha, нормально. O'sha bitta ochgan. Ha, endi ko'rsat. Yana bitta. Mana, akalar, qo'zi. Endi metrlab ber. Ha. Qo'yildi. Qo'yildimi? Akalar, hammasi bir xil bo'yi boru bo'ldi. Uzunligi. Hammasi bir vaqtda kelgan, akalar. Buni ham uzun 90 bo'ladi. Xo'p, akalar, bunisi 8,5 millionga dastak qilib beramiz, akalar. To'rtinchisi bu. 3, 4, 5, 6 deb ketaverasizlar, akalar. Biz keyingisini ko'rsatamiz. Akalar, bir narsaga e'tibor berasizlar. Oyoqlar tikka oyoq, a? Oyoqlari sog'lom. Telefon qilaverasizlar. Xo'p, akalar, bu 5-inchisi va 6-inchisi. Xuddi shunday, kashtan va qora yiltir. Kashtan simjun, qora simjun, tozasidan. Xo'p. Bir ko'rsataman. O'ta uzunidan, o'ta uzun simjun, yiltir tozasidan, akalar. Ha, dumbalari. Bu yoqqa urinsa ko'rinar ekan. Kechichi tishidan boshlab turib, dumbalarni ko'rsataman. Tishlari ham chiqqan jonivorlar. Mana, akalar, ikki tish endi chiqyapti bular. Qo'zi hali, akalar. Uzunligini qaranglar, buni uzunligini. Shu bu yoqqa o'girchi dumbani bitta ko'rsatchi bizga. Keyin o'lchab berasan. Bo'ladi. Mana, akalar, oysimol dumba deganlarga mana tozasidan. Toza simjun uzun variantidan. Oyoqlari ham baquvvat, tikka oyoq. Shu tog'da ham, dalada ham yuraveradigan variantdan. Ke, bo'ylanishini o'lchab berchi. Akalar, chechenroqchi o'zing tomonga. Xo'p, mana, akalar, yechib hamyonni ko'rsatishga qaror qildik. Bo'ylan o'lchab beramiz. Shu hurkoroq ekan bu. Qo'lga tushmagan hammasi. Baquvdagi narsalar. Xullas, bu yog'ini uyga borganda o'rgatasizlar o'zlaring. Qo'chqor 90 dan baland-da bu qo'chqor. Mahkam o'sha, mahkam o'sha. Mana chiqib ketib qolyapti, metr yaxshilab qisib qo'yish kerak ekan. Aka, shuni to'g'rilab bering. Tushadingmi? Qo'ydim, akalar, o'lchash ham qiyin bo'ldi bu qo'chqorni. Mana aytdimki, metr 93. 90 dan balandda bu qo'chqor. Yirik qo'chqor bu. O'sha metr o'sha. Siz aytib turibdi, u kichkina narsa emas. Metrni to'g'rilaysan, aylantir. Qo'yildi, akalar. Yelkasiga tutki. Qo'chqor o'ta baquvvat, akalar, ko'ryapsizlarmi? Shunday polvon bolani tortib ketyapti. Usha. Usha. Uzunligi, akalar, bir ekan. Bo'ladi. Ushlab turchi. Mana dumbalari hamma joyi ko'rindi, o'ylayman. Oyoqlari, junlari, hamma joyi ko'rindi, o'ylayman. Xo'p, akalar, bu kashtanni narxi 12 million 200 ming. Kimga ma'qul kelsa, telefon qilaverasizlar. Biz qorasini ko'rsatamiz. Mana, akalar, yurishlari. Kashtan yurishlari. Yurishni ham bir video qilaylik dedim. Inshaalloh. Toza narsa, akalar. Toza narsa. Yurishlari ham zo'r. Aqa chudachi. Aqa chudachi. Mana, akalar. Kimga ma'qul kelsa, telefon qilaverasizlar. 12 million 200 ming narxi. Qo'zidan endi ekitishga chiqyapti. 93 ga 1 metrlik kashtan variant. Biz keyingisini ko'rsatamiz. Xo'p, akalar, bu oltinchisi. Qora yiltir. Qo'zidan ekitishga chiqayotgan oyoqlariga e'tibor berasizlar. Stakan tuyoq, baquvvat, tushlari chiqqan. Haqiqiy urug'bob, simjun. Mana, akalar, simjun yo'g'on, o'ta yo'g'on. Bemalol aytolaman, urug'ga tushadi. Oysimon dumba, juda chiroyli narsa. Hamma yoq toza. Mana yuzlari. Kallasini bitta ko'rsatchi. Qo'zi kalla hali ham. Tishini och. Tishini och, o'ta baquvvat narsa. Ko'rindimi? Endi tish buzibdi, bo'ldi. Qo'zidan endi tish buzibdi. Metr. Metrlar beraylikchi. Chiroyli narsa. Endi ushlab turchi, bitta metrlaylikchi, tortchi. Aha. Oyog'ini to'g'rilatdingmi? Suyam olyapti. Kallasi to'g'ri, tik tut kallasini. Bo'ldi. Sen ushlab, endi ushlab tursang bo'ldi, qamallatma. Kallani ushlab tursang bo'ldi. Hurkiyapti. Uchrashimizdan qiyin bo'lib ketdi, akalar, xafa bo'lmaysizlar. 90 ga kelyapti, akalar, bo'ldi. Mahkam shu. Uzunligi mana shunaqa, akalar, bo'ladi. Xo'p, yechib ber. Nargisni ham yechib ber. Kashtanni ham. Mana, akalar. Bo'ladigan qo'chqorda bu. Turishni ham ko'ryapsizlarmi? Xo'p, akalar, buning narxi 10 million 200 ming. Kimga ma'qul kelsa, telefon qilaverasizlar. Mana kashtan bilan ikkalasi. Kashtan lekincha uzunroq. Qora yo'g'on. Mana farqiga borasizlar o'zlaring. Kashtan deganlari kashtan, qorasidan deganlari qorasidan. Chudang chashaqqa. Voy, to's, to's, to's jon. To's. Mana, akalar. Qo'ldan kelgancha ko'rsatdim deb o'ylayman. Mana, yurishlari hamma yo'q sog'lom, akalar. Telefon qilaverasizlar. 12 million 200 kashtaniga, qorasiga 10 million 200 ming. O'ta polvoniga, ayiq polvon bunisi. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Like bosishni unutmanglar, akalar. Sog' bo'linglar.